Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli aktrisa Ilmira Rahimjonova intervyu berdi. Intervyuda u nomussiz deya tuhmat qilishgani, buning natijasida qattiq depressiyaga tushib qolgani haqida gapirdi. Balli qizlar tanlovi bo'ldi. Men 2-chi o'rinni olganman. Biz u yerda ovqatlanganmiz. Men pomidorni postini archmasdan yeganman va mazam qochib qolgan. 2-3 kun o'tib ketadi deb yurganman. Bir gün kunduz hoşumdan ketib bostonliqda kasalxonaga tushib qolganman. Keyin qishloqda du-du gap bo'lgan. Falonchining qizi falon joyga borgan ekan. Endi u gapni ham o'zimning yaqinlarim tarqatgan. Endi u qiz bola emas. Shu 2-3 kunda kim biladi? Qayerlarda kim bilan yurgan deb tuhmat gaplarni tarqatishgan. O'shanda men qattiq psixologik zarba olganman. Kasalxonaga borib hushimdan ketganimdan keyin poliklinikada shahar shifoxonasiga olib ketishgan. Bir kun vaqt o'tgan, ota-onam qidirgan. Poliklinikada bir qishloqdosh hamshira bor edi. Unga ota-onamga aytib qo'ying deb iltimos qilgandim. Ko'p bolali ayol edi. Ota-onamga kasalxonaga tushganimni aytib qo'yishga imkon topolmagan. Men shu darajada siqilganman. O'zimni o'ldirish darajasigacha borib gapira olmay qolganman. Bir yilgacha gapirmaganman. Kun bo'yi bir nuqtaga tikilib o'tiraverardim. Bilmadim nimalarni o'ylardim. Bilmayman. Ba'zida hayotingizdagi ko'p voqealarga bir varakayiga javob izlashga to'g'ri kelar ekan. Bu tuhmatdan qutulish qiyin. Buni o'sha vaqtda isbot qila olmagansiz, lekin yillar davomida insonlar sizni kuzatib, o'zlari xato gumonda, fikrda ekanligini tushunib yetishgan. Bu tuhmatda bir yillar ichida qutulganman. Balki uning asorati hali ham bordir. Balki o'ynagan personajlarimda yashaganim uchun bu narsalar chiqib ketganini bilmay ham qolarsiz. Jonimga haqiqatdan ham qasd qilmoqchi bo'lganman. O'zimni poyezd tagiga tashlamoqchi bo'lganman. Orqamizda elektrichka o'tardi. 2-3 marotaba o'shani yo'lda yurib ko'rganman. O'shanda o'zim bilan o'zim gaplashganman. Singling, ukalaring nima bo'ladi? Onam o'ldi, bobom o'ldi. Hamma unutib yuboradi. Hayot esa davom etmoqda. Yashash uchun kurashaman deb bu fikrimdan qaytganman deydi Ilmira Rahimjonova. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'ng yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.